Assalomu alaykum do'stlarim. Efirda Food Expert loyihasi. Xo'p, siz loyihangiz nima edi? Inson Rahmon kanal. Ko'rmaganlardan. Yo, yo, kam ko'raman. Assalomu alaykum do'stlarim. Men ismim Muhammad Sharif. Food Expert loyihasini olib boraman. Bugun esa ustam aka va muxlisani savolga tutamiz. Ya'ni erkak kishi bilan ayol kishini fikrini solishtirib ko'ramiz. Tayyormisiz? Tayyormisizmi? Tayyormiz. Xo'p. Ayollarning kiyinishiga munosabatingiz qanaqa? Ya'ni ochuv-chochuv bo'lib ketdi-yu hozir, bildingiz-a o'zingiz? Endi bunday-da, to'g'risini aytsam, endi milliy an'anamizni, kiyinishimizni, madaniyatimizni ushlab qolsak yaxshi. Mana bizning ota-onamizda hali ham o'sha an'anaga oid kiyinishyapti, lekin yoshlarimiz boshqa yo'ldan ketyapti-da, masalan, shu yevropeyskiy stillarda. Lekin o'sha ota-onalar rozi bo'lyapti-ku shunga. Shuning uchun bu narsaga aniq men bir narsa deya olmayman. O'zingizning fikringizga. Ertaga o'zimizni ham farzandlar bu narsani kiyishi mumkin. Ha? Hamma narsa bizning ota-onalarimizga bog'liq. Qaysi ota-onamiz? Bitta-bitta turing-da, iltimos. Bitta turing. Mana yirtqichimizni o'tib ko'rsating. Qara, qara. Bu insonning kiyinishi normalmi siz uchun? Endi aytsa xafa bo'ladi. Yo'q, lekin buni bilasiz. Yo'q, mana yirtiq qiz bolaga to'r kelmaydi. Endi buni olsangiz, mana hozir 2 marta qaradim, uje bu bu uje ko'zini ochdi-da, to'g'rimi? To'g'ri. Endi muxlisadan eshitaylik. Ha. Yo'q. Kim ota-ona rozi bo'ladi? Mana siz tushunishingiz. Ya masalan, mana adam ruxsat bermaydilar. Ha. Chiqib, lekin men majbur kiyaman deydi. Yo'q, ko'chaga chiqadi, almashtiradi. Yo'q, unaqa deydi. Yo, bundan chiqib shunaqa bo'lsa kerak-da. Qanaqa? Masalan, ko'p qizlar bor o'zini fikusi bilan, ochiq sochiq kiyimi ham o'zini darajasi bor. Hozir boshlanadi. Kiyinish muhim emas, muhim o'zini tamiz toza bo'lish kerak. Yo'q, siz aynan kiyimga munosabatingiz. Bering shu nimangizni, bichkangizni bering. Bichkangizni tuvaladan olib. Mana, bor, yaqinda moda chiqdi, faqatgina shimni ikkitagina ipi bilan kiyib yurish yoki slishkim kalta kiyib ochiq ko'rsatish. Mana tushunaman. Mana qarang. Shimla chiqdi. Hozir bittagina chizig'i nima-ku, u yerda rosa ko'p, 5-6tadan ko'p bu. Bu endi peribor. Slishkim peribor. Slash bitta bo'lsa bo'lar. Bu normal. Bu normal. Yomon emas, yaxshi emas. Xullas, yana kiyimlar bor, slishkim ochiq ko'rayotgan bo'lsanglar, pijamani ham kiyib chiqyapti ko'chaga. Masalan, men uni, masalan, oyim, opamlar yoki kattaroq qizlar yoki chet eldagilar ko'plar uni pijama qilib kiygan. Elegantni oiladagi farzandlar. A uni ko'plar hozir даже restoranlarga pijamalarni kiyib boryapti. Bu noto'g'ri emas. Kiyinish odobida. Faqatgina ular yopu, men bu slishkim ochiq kiyganim, ular yopu, yopu kiyimni ham o'zimni nimasi bor. Siz mayka kiyib ko'chaga chiqqanmisiz? Ha. Men maykani qalin lampasi bilan kiyib chiqaman, lekin yupqa lampali narsa kiyaman. Yo'q, shu prosta maykami? Майка. Майка qalin materialli kiyinishga. Yo, lampa майка bor, qarang, lampa майкаni o'zingiz bilasiz, hech kim yo'q. Xullas fikringiz. Xullas. Yaxshi emas. Yaxshi emas. Xullas yoshlarimiz faqatgina lamp ketishyapti. Yo, qarichiga qarsam, men qarib qolganman ozgina yoshlardan. Demak, bu bunaqa ochiq-ochiq kiyinishga qarshi, lekin o'z kiyini. Ha, o'z kiyini. Yo, men hech kim ochiq-ochiq kiymayman. Aha. Sherga bir karasimizni qo'yaman. Aha. Do'stlarim, keyingi savol bo'yanish haqida, ya'ni mana botoks bo'lmoq bo'lib ketdi-ku hozir. Shularga munosabati. Meni birikda xunuk qizlar ham bor. Burunimni daj to'g'irlab, plastik operatsiyalar. Endi hozir endi u Rossiyadagi rivojlanda. Ha, endi nafaqat Rossiyada berdi ham shunday. Masalan, Malayziyaga borsangiz, bir sutekin qildirib kelyapti. Nima qilyapti? Malayziyada sutekin operatsiya qildirib kelishdi. Sutekin nima u? Ha, bepulga. Pasti arzonga. Mana bepul. Qayerdan bilasiz? Chunki ko'p ko'p qizlar Malayziyaga ketgan qizlar qaytib kelganda gapirishyapti. Mana men bu. Masalan, biz labimizdan botoks berdi. Siz botoks qilganmisizlar bizga? Yo'q. Qilmaganmiz. Yo'q. Aha. Aha. Qo'shayapti. Krupniy plan deb. Masalan, biz $50 Toshkentda qilsak, O'zbekistonda, O'zbekiston hududida qilsak, bu yerda $15 qilamiz edi. Bu yerda masalan, gigiyena yaxshi emas Malayziyada. Ko'p kasalliklar chetda yuqtirib kelishadi. Demoqchimanki, bu narsani oldini olib bo'lmaydi, aksariyat qizlar.
baribir bu narsani qilishadi. Mening fikrim shu. Ya qilishadi. Fikringiz qarshimisiz? Hozir men qarshi desam ham, mana masalan bir xilgi qizlar bor, burnini masalan katta bo'lsa, kichkina qilish mo'ylamak to'g'ri. Botoks qilishda ham har xil bor-ku, bilasizmi? Katta, kichkina, mayda, nima deyishni ham bilmayman bu mavzu bo'yicha. Endi shar'iy tomondan qarasak, na to'g'ri. Ha, yaxshi. Na to'g'ri bu. Nuchinisi men ota-onalar rozi bo'yaptim hozir. Qinishmi? Ota-onalar rozi bo'lmayapti. Masalan, ko'p qizlar men eshitdim. Shunda boradi, уже aytibdi. Ни к чему, что они скажут, я уже сделала. Да, раньше клип, кем больше? Мало, уже кубол, но мы еще отдали. Уже поздно, да. Рушителя, я бар, уже кубол, но мы кино было. Раз ты шок, я ману, татуаж леген, мы же. Раз шок, у лем, татуировка на пите труб, у шари тарта мунку мас, но бы хлыг я ел, бар, раз она 5-6 фарзан, 4 фарзан тенки, уже кошлар, сошлар, тукур питкен, бар, ады, унге, суни клип, зиш, энд кубка, та айол леген. Endi urushi qosh qolmagan, qosh oqarib ketgan, uni chizib yoki qanaqadir qilib qo'yib, rashovka qilishi. Yosh qizlarga masalan rashovka u hojati yo'q, a? Hojati yo'q. Siz o'zingiz fikringizni eshitmoqchiman. Tishkimdan brilliant qo'yib olganlarni bilaman, u kerak emas deb o'ylayman. Lekin to'g'rilatish menimcha yomon bo'lmasa kerak. Yo'q, bu ham xudo bergan masalan tish bo'ladi, lekin uni o'zgartirishga kiritiladi. Yo'q, masalan bizda yoshligimizda oyog'imizga qishiq o'sishi boshlaganda ota-onalarimiz bizga taxta qo'yib qo'yishgan oyog'imizning orasiga. Bu masalan o'xshatib qiyos qilyaptilar bilan. Ha, tishi masalan to'g'rilashib. To'g'ri. Labdichi? Lab boshqa tema. Boshqa tema. Botoks deb u odamni ko'rinishini konstruksiya qarshisiz. Tishdan boshqa. Tishdan nima qilib bo'lsa kimga yoqadi? To'g'rilab olsa bo'ladi. Botoksni silish kim shirtirib olgan? Yo'q, botoksga men umuman qarshiman. Masalan, botoks tatuajga umuman qarshiman. Agar menga labiz botoks bo'lmagani? Yo'q. Krupniy planda ko'rsatdinglar. Labimni yalib ketdimmi? Mana masalan, qiz bolani rostdan ko'p ko'ramiz-a, bir xil qizlarni bizni katta kichkina bo'ladi. Uni to'g'rilaganda chiroyli, naprot, husn kiradi qiz bolaga. Agar shu burun to'g'irlash, quloqni kestirib, quloqni sal orqaroqqa qilish, masalan, shalpan quloq qizlarni. Quloqni kesadimi? Quloqchi, mana feyalarnikidagi qilish modi bo'lgan hozir Rossiya. Yo'q. O'shani aytdim menimcha. Yo'q. Quloqni kichkinaroq qilish, mana bu katta quloqlarni kichkinaroq qilib, orqaroqqa qilib, o'zi shunaqa operatsiyasi bor. Qilish endi bu me'yorda yoki yuz konstruksiyasini to'g'irlash va agar yuz slishkim semiz manikidagi xamak bo'lsa, uni yog'ini skachat qilib, olib tashaladi-da. Bu me'yorda kosmetologik nima? Shu yaxshi siz uchun. Ha, agar o'zi nimada qarasa-da. Aslishkim hozirgi ko'p aktrisalarimiz ham, qizlarimiz ham labini maynikiga o'xshab mashinaga qo'yishgan. Ana o'z oldin labi ko'rinadi. Yaqinda bozorda ham ko'rdim, bitta qiz kelgan, o'zi urut. Chisto, yo'q, o'zi Rossano, xunuq qiz. Ya'ni toza qizga o'xshamaydi-da, yuzdan. Lekin labi shunaqa kattaki, yuzini esingizdan chiqarib yuborasiz. Labidan ana qarab bilib olasiz qiz qanaqa degan. Demak, bunaqa narsalarga qarshisiz. Tish to'g'irlash normalmi? Men uchun normal, men uchun tish to'g'irlash normal. Ha. Xo'p, keyingi savolimiz hozir oxirgi paytda ayollarimiz ko'paydi, ya'ni mashina haydab o'tgan ayollar. Shunga munosabatingiz qanaqa? Meniki normal. Meniki ham chotki. Ha. Lekin ko'p avariyalar ayollar sabab bor. Bor. Endi ya bu faqat ayollarda ko'p bo'ladi. Yo, bor. Lekin endi munosabatingiz deganingizga men qarshi emasman. Ha, tushunarli. Sizga ham diskotekalar anaqa rivojlanyapti, shunda ayollar qizlarimiz yurishiga munosabatimiz. Diskotekani o'zini vaqtga zapratib tashlash kerak. Ya, yo'q-a? O'zbekistonda. Endi o'ziz bilasiz-ku, hamma narsa o'sha yerda bo'ladi. Shunaqa bo'ladi. Hozir men даже shu narsalarni ham ko'rdik, bildik, eshitdik. Shu diskotekalarda har xil tabletkalar tarqatilyapti. Lirika, shunaqa tabletkalar har xil kayf beruvchi nimalar. Hammasi o'sha yerdan bo'ladi. Demak, siz qarshimi? Qizlar tugur, vobshe qarshisiz. Vobshe qarshimi? Sizni fikringizcha? Men ham qarshiman. Yo'q, qizlarga faqat qarshiman. O'g'il bo'lsa, qizlar birga bilganini ko'rsin. No qizlarga qarshi. Ayollarni chakishiga munosabat. Voy, qarshimiz. Yo'q. Sizchi? Qarshisiz-a? Kalyangachi? Qarshiman. Tushunarli. Yana bir chiroyli savolim bor edi. Qo'shxotinlik.
Shunga munosabatingiz? Hozir O'zbekistonda bu mumkin emas. Xonim bor, qo'shni xotinlik mumkin emas. Lekin islomiy tarafdan olib qarasak, 4 ta xotingacha mumkin. Ha. Endi mening fikrim o'rtada, chunki tushuntiraman. Ha, tushuntirish kerak, albatta. Agar bittasi tanishim bor, yo'q, tanishim bor. Yevropada yashaydi. Bitta uyda ikkita xotinim bilan. Bitta xotinni ikkita, bitta xotinni uchta farzandi bor. Mana ham shunaqa. Bitta xotinni to'rt ta farzand, bitta xotindan bitta farzand bor. Lekin birga yashashadi. Bitta xonadon deysiz. Hammasi erkakka bog'liq. Bu narsani tushuntirish, bu narsani me'yorda yetkazib oborish. Bu hammani ham qo'ldan kelmaydi deb o'ylayman. Hozirgi aksariyat ayollar bunga rozi bo'lmaydi. Ayollar rozi bo'lmaydi. Hozirgi muhitdagi aksariyat ayollar bunga rozi bo'lmaydi. Siz rozimisiz? O'rtadaman. Misol ham rozi. Bu javob emas yoki qanaqa qilib? Yo, endi bu narsani biz hali menda hozircha. Hozir menda yo'q. Ya, mana qarsiz qarang. Mana qarang, yaqinda. Jon derdim, no, hozir bunga to'g'ri to'rkemaydi, deya olasizmi? Yo, yo, qarang, hozir men masalan uylanganman. Hozir menda yo'q sizlarning. Lekin vaqt o'tib, vaqt o'tib. Ya, bo'ladi, bo'ladi. Yo, misol vaqt o'tib lekin hamma narsani tamomlash kerak. Masalan, oilada xotin, bola chaqa bo'lgandan keyin ertangi kuni endi juda ko'p odamlarda bu narsa kuzatilgan. Har bir o'ynoch deydimi? Hozirda qilishadi, domdagi ayol deb qo'yishadi-yu. Qilishadi-da? To'g'rimi? Bundan ko'ra halol qilib ikkita bilan yaxshi. Yo, endi halol qilish uchun buni ikkovini ham ko'ndirish kerak edi. Bu ikkovni tushunish kerak. Agar tushunmasa siz iloji yo'qlasin. Ha, aytmasdan qotib ko'pchilik. Shu aytmasdan qilish bu noto'g'ri. Nega? Unaqa deysiz, to'xtang. Noto'g'ri nima uchun? Bir anekdot esim keldi. Bir qo'shxotinli bir odam bo'lgan ekan. O'rtog'iga nima beribdi? Maslahat beribdi. Qo'shxotinli bo'lging, zo'r har kun borasan bu xotiningnikiga, ovqating tayyor. Har bunga borsang, unaqa ovqat yeysan, unga borsang, unaqa ovqat yeysan. Xullas juda ham yaxshi ikkita xotinli bo'lgan. U ham ikkita xotinli bo'lgandan keyin bu yoqqa borsa janjol, bu yoqqa borsa janjol. Ke oxiri nimaga borsa? Qabristonga. Ha. Borsa o'sha o'rtog'i o'tirgan ekan. Esamanga bunaqa deyuvding-ku desa, bir o'zimga zerikarli edi, shuncha sakin bo'lib. Ikkovimiz endi gaplashib o'tiradi. Sizning munosabatingiz qanday? Umuman kategoriyasi yo'q. Nega? Nimaki erkaklarga mumkin narsa ayol kishiga mumkin emas, dindan. Chunki dindan noto'g'ri keladi bu. Konstitutsiyada belgilab qo'ygan, ayol kishi bilan erkak kishini pravasi bir xil. Короче, mumkin emas, mana bu. Yo, hozir din, yo, dindan noto'g'ri deganingizga tushunmadim. Nima aytmoqchi bo'ldingiz? Yo, dindan noto'g'ri ayol kishiga masalan ikkita er, to'g'rimi? Ha, u bo'lishi mumkin emas. O'zim uchun, mana oilam uchun mumkin emas bo'ladi. Keyingi savol, tatuirovkaga munosabatingiz? Tatuirovkaga munosabat. Ha, bu yerda tochkasiga ko'rsatib qo'yib, tatuirovka bor. Bu qisqas do'stlar juda ko'p savol berishadi obunachilar. Mana hozir fursatdan foydalanib shu savolga javob bermoqchiman. Bu mana yaqinroq hozir qilamiz. Bu xarita. Ha. Yo'qolib qolsangiz. Dunyoni xarita. Yo'q, yo'q. Bu ya'ni yoshligimdan mana eng katta orzuim dunyo kezish. Lekin dunyo kezishni esimdan chiqarmaslik uchun oilaviy muammolar bor. Hayotda har xil muammolar ko'p bo'lganligi uchun esimga tushdi. Ya'ni yosh bo'lganmiz. Tushunchamiz kam bo'lgan. Har doim eslab turay, har doim ko'rib o'zim maqsadimni esdan chiqaravermaslik uchun qilganman. Lekin tez kunlarda buni lazer orqali o'chirib yuborish nima? Qarshiman. Qarshisiz. Qachon qilgansiz buni? Buni ancha bo'ldi. Taxminan. Esimga yo'q. 10 yil bo'ldimi? Yo'q, uncha 10 yil emas. 5-6 yil bo'ldi. Sizning munosabatingiz? Nimadir chizilib qo'ysiz? Nima edi u? Qanami? Tatuirovka. Tatu emas bu? Yo'q, tatu nima emas. Buni siz hozir chiqadi deyman darsda. Ya, bu tatu rangi bunaqa bo'lmaydi. Tatuirovka. Qora chizilganmi? Bularniki qora bo'lgan, ko'k bo'lib ketgan. Tanani ustiga tana qo'shilurganda kir bo'lib ketgan. Hozirlashaman. Ko'p vaqt o'tsa ko'karadi. Ko'p ko'karadi. Ustiga tana, yangi tana yopishdi. Qachon qilingan bu? 2 oycha bor. Uydagilar nima deyshti? Bu ko'rishmaydi-ya. Ya, ko'rishsa. Yo'q. Ko'rishsa masalan qarshi bo'lishadi. Bu o'zi jahldan qilingan. Yo, demak, sizda ham tatu bor, sizda ham bor, lekin qarshi. Ha. Chunki bizi odamlarni o'zi aslida blogerlar bor-ku, hamma yomonligini, chetdagi yomonligini o'zida his qilib ko'radi deb boshqalarga taqdim etadi. To'g'rimi? Yomonligini ko'rsatadi. Aslida buni aytganini qilganini shunaqa bo'ldi-da. Tushunarli. Keyingi savol. Oilada ham turmush qurdingiz ham? Kelishmovchilik bo'ladi ba'zir. Bo'ladi. Shunda bir qo'yib yuborsangiz-da ayol kishi. Ha, qo'l ko'tarish. Qanaqa qarish shunga? Menga endi bunday-da ko'p joyda aytishadi, erkak
kishi bo'lsang, urmasliging kerak, gaplarni tushuntirishing kerak, aytishing kerak deyishadi. Ha. Lekin mana aksariyat ko'rib turgan odamlar hammasi urgan. A shunaqami? Hammasi urgan. Tushunarli. Yo'q degani ham urgan. Joy keladi shunaqa, baribir bo'ldi, bo'ldi, tushundim. Sizga aliz. Yo'q, men qarshiman umuman. Nega? Dinda ham masalan ayol kishiga qo'l ko'tarish mumkin emas. O'zidan slabiy pol. Nima sizga? Slabiy o'zidan nima derdi? Slabiy pol? Ya u ojiza bola, zaifa bo'ladi ayollar. Ojiza zaifalarga qo'l ko'tarish mumkin emas masalan erkak kishida. To'xtang. Dinda qayerda o'qiganiz bunaqa? Ya, ya, gapirvordilar bilmasdan. Ya, uning tartibi bor-da. Dinda tartib bor. Gapiriladi birinchi, yotoqqa qo'yiladi, oxirida urildi. Keladi ko'ch. Shunda? Ya, boshini olganlar, kerak joyi. So'rak yo'q, so'rashgan. Qasram nimadan? Masjidda nimasa so'rashgan. Ha. Ayol kishiga qo'l ko'tarish mumkinmi deganda, absolutno nie degan. Ya'ni siz o'zi qayerdan olib? Xo'las, men o'zimga kelganda yoki mana oilamga kelganda. Shunday deng? Yo'q. Yo'q. Yo'q, umuman hech qachon yo'q. Chunki odam ham mana biz o'zimizda farg'onalikmiz i bizda yoshlarni hurmat qilishadi, sizlab gapirishadi. Hatto sizlab gapirganda otam onamga hech qachon qo'l ko'tarmagan. Shundan ko'ra oxirgacha yetib borguncha, kuchi qolguncha tushuntirish kerak. Tushunmasa, tushunmasa? Tushunmasa, unga qo'pol gapirish kerak. Jo'ski gapirish kerak. Uni ham tushunmasa? Unda tushunmasa tinch qo'yish kerak, ayol kishi o'zi tushunguncha. Tushunmasa tushunmasa ajrashish kerak. Urush kerak emas. Tushunmasa boshqa gaplashish kerak. Yo'q, ajrashish kerak. Masalan, qarang, agar mani qaysir ham erkak kishi ursa, mani o'zimi samotsenkam birinchidan tushib ketadi yerga, ikkinchidan hurmatim yo'ligini tushunaman, uchinchidan agar bu hozir bular mani urgan odam bir marta urdimi, sekin urib qo'ydimi, hech bo'lmasa turtib qo'ydimi, ertaga bundan battarini qila oladi. Otam onam bo'lmagan narsa aytmagan, qani aytmaydi. Siz shunga rozimisiz? Kimga nima gap? Otasi onasi bo'lmagan. Yo'q, uni ertaga mana shu intervyuni dadasi ko'rsating. Siz onamni haqiqatdan chertmagansizmi deb so'rang. Odam onamni haqiqatdan umuman chertmagan. Endi bu boshqa bo'lmagan otam biladi. Yo'q, chunki ota-onam ikkovligi oliy ma'lumotlidi, bir-birligini oliy ma'lumotlik ijtimoiy hal qilmaydi. Yo'q, yo'nalishligi bir xilda, masalan, bir xil o'qib ketadi. Odam ham sal o'qituvchi yo'nalishda, onam ham sal o'qituvchi yo'nalishda. Onam preparovati qilishi, to'g'ri tushuntira bilishi biladilar. Adam to'g'ri yetkazib, adam masalan voyanida to'g'ri yetkazib bilishi biladi. Ular o'shanga bir-biri bilan shu paytgacha urushmagan deb o'ylayman. Chunki adam ham masalan yo, men o'zimga ishonaman. Yo, bo'ldi, biz sizga ishonamiz. Yo. Shuni. Yo, men umuman kategoriyaki yo'q, yo'q. Siz eri dursa, ajrashaman. Bu gap, aka. Hozir yo'q, men yaxshi ko'rsam. Men yaxshi ko'rsam. Hali ko'rmagan. Men hurmat qilsam, agar yo, men qo'l ko'targuncha darajaga yetib mana shu video roligingizni Xudo xohlasa. Xudo xohlamasa unda qo'yishingiz. Xudo xohlasa, yo, men aytmoqchi emasman sizga eri surat. Xudo xohlasa, shu video roligingizni bir 10 yildan keyin shuni ko'rasiz. O'zingizning fikringizga o'zingiz qo'shing. Ko'z bilan. Yo'q. O'zingizning fikringizga qo'shing. Urib qo'yishiga pozvolit qiladigan ish. Xudo xohlasa, lekin bu hayot bilmaysiz. Qo'li ikkita ayol kishini. Miyasi bitta. Qiladigan ishi ko'p. Juda ham ko'p. Lekin o'zi bitdi. Acha dramalashtirib tashladingiz, ha? Yo, masalan, do'nda yashab turib, nima qilyapti do'nda? Siz o'zingiz. Do'nda yashab turmaysiz. Biz ko'rasizmi, ayol kishining logikasi antilogika erkak kishiga. Siz o'z fikringizda ishlating. Qaysinda? Ayol kishini urish. Ya, ya, normal holat. Yo, urish kerak. Ayol urmasa bo'lmaydi. Urmasa. Keyingi savolimiz, masalan, endi Xudo asrasin, bir ayolingiz siz erga tegdingiz, masalan, eri sizga xiyonat qildi, siz ayolingizga xiyonat qildi, qanaqa qilib telefonda birov bilan gaplashdi, kechirasizlarmi yo'qmi shuni? Nima kechirmasin? Yana bu hayot klipi, misol qanaqa gaplashish, nima ma'noda gaplashish? Yo'q, aytvatirlar, xiyonat ma'nosida gaplashish. Ha, nima kechirmasin? Nima qilasiz? Hech qachon kechirmaganman. Nima qilasiz? Ajrashasizmi? Bola bor o'rtada. Va, nima qilasiz? Savolda. Men aytayapman, kechirmasin. Ajrashasiz. Sizchi? Men shunaqa odamman. Yo'g'i? Xiyonatmi? Demak, bu bitta emas, ikkita emas, uchta emas, dalchi kechirdim, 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 dalchi uzr ko'payib ketadi. Ha, demak, bitta xiyonat qilsa dalchi qiladi-a? Ha, qiladi, albatta. Tavba qilmaydimi? Nimaga tavba qiladi? Ayol kishi masalan tavba qilishi mumkin, ajrashgandan keyin aqli kirib, ani bolalari qolib ketgandan keyin tavba qilishi mumkin. Erkak kishi o'lsa ham tavba qilmaydi. Masalan, 60 yoshida ham xafa bo'lmaydi. Hozirgi qizlar 18 yoshli qiz, 60 yoshli erkaklar bilan yuribdi. Nega? Qizlar pozvolit qilyapti.
No, erkak kishi to'va qilmaydi xiyonat qilganiga hech qachon. Men yaxshi ko'rsa, ayolimni men boshqa narsa bo'lsa, masalan, bular ham masalan, boshqasini yaxshi ko'rib qoldilarmi? Xotinni kechirmadim, orasi ochilib ketdim, bo'ldi, boshqasiga uylanadi. To'va qilmaydi lekin. Xo'p, qizlarimizni yosh erga berishga munosabatingiz, masalan, 14-15 yosh. Yo'q, men kategorik deyman, chunki biz yoshligimizdan ota-onamiz 9 yoshga to'lishimizda bilan o'rgatishadi, ovqat qilish, kiyim yuvishdi. No, bu hamma narsani bildi degan oilani eplaydi degani emas. 14 yoshli bolalar yig'lamaydi. O'zining ichiga hammasini nima qilib, masalan, uyodagi qiyinchiliklarni chidomay o'zining ichiga qirib, o'zini o'zi qiz ezadi. 14 yoshli qizlar bilan 20 yoshli yigitlarni gaplashtirib qo'ying, hozir mavzusiga birga chiqmasdan, chapishmasdan bir-biri bilan urushib ketadi. Ani malaletka deb so'kib tashlaydi qizni. Ani slishkim ko'p bo'ladi, senga qari qiz kerak, uni qiz kerak, buni qiz kerak. Oddiy hayotni olish mumkin. Siz gapingizga butkul qo'shilolmayman. Qizlar, mana qizlar erkak kishidan ko'ra tezroq rivojlanadi. Organizmi, organizm, ну, ko'p narsa bo'yicha-da, masalan, ong, organizm 16 bizi ota-bobolarimiz 15-16 yoshlarga ham erga berishgan. Shu paytgacha mana yaxshi hammasi. Endi bu qizni misol ota-onasi o'zi biladi. 16 yoshda tayyormi qizi yoki tayyor emasmi? Ya'ni jismonan. Jismonan. Ha. U aqlan emas, jismonan agar tayyor bo'lsa, aqlan uje tarbiyalash o'ylaymanki erkak kishining qo'lida. Ha. Chunki jismonan 16 mi, 15 yoshga, balki 17 yoshga tayyor bo'lsa, bu normal. Ha, rahmat keladi shuning qizlarga. Chunki jismonan tayyor emas keyin. Demak, siz ham hozir tayyor emas ekansiz-da? Yo'q. Chunki hozir o'xona tayyor. Tayyor. Olish kerak erga berishga. Yo'q. Demak 21 da tayyor bo'lar ekan. Ha. Aka, mana siz uylandingiz. Baxtli bo'ling, muborak bo'lsin. Rahmat. Necha yoshda uylandingiz? Men 29 yoshda uylandim, lekin juda ham kech. Nega? Juda ham kech. Chunki agar oldinroq uylanganimda edi, mana atrofimdagilar ko'ramanda, bolalar uje katta-katta. Men o'zim sindoshim 3ta farzandi bor. 3ta farzand. Birinchisi uje 1-chi sinfga boryapti. Hayot nimasidan ko'ra men uni juda ham orqadaman. Bu tomonlama orqada. Bu tomonlama juda ham orqadaman. Chunki hozir mana bizni juda ko'p yoshlar ko'rayotgandir. Hamma yoshlarga mani maslahatim, iloji boricha ertaroq uylanib. Demak, sizni ayolingiz o'zingizdan necha yosh kichkinalar? 5 yosh. Qanaqa bo'ldi hayot boshlandi mana. Janjal bo'lmayaptimi hali beri? Nimay bo'lmaydi. Janjal boshlandimi? Demak, ideal yosh 5 yosh, ha? Ideal yosh 5 yosh yoki 6 yosh. Chunki ayol kishi erkak kishidan 3 yosh muhimroq miyasi rivojlanadi deyishadi-ku? 4-5 yosh siz nima? O'zingiz aytib turibsiz, o'zingiz o'zingizning gapingizga. Voyaga yetib turibsiz. U baribir qiz bolaning ruhiy holati boshqacha bo'ladi. Siz o'zingizni yosh hisoblaysizmi hozir? Yetilmagan yosh. Yo'q. Lekin mana meni ko'zim bilan qarasam, siz unga tayyorsiz oila qurishga. Erga deyman, qachon bilasizmi? Ota-onam oldi o'z burchimni bajarib qo'ygandan keyin ma'lum bir masalan. Men orzu ham qo'yganman, niyat ham. Nima burch? Men to'xtang so'ray. Mana ota-onam oldilarda qarzim bor. Qanaqa? O'qitgan narsalarimni pulini beraman, kiyimini beraman, lekin bormagan joylariga, o'zim ham bormagan joylarimga olib borib, qilmagan ishlarini, ko'rmagan narsalarini ko'rsatib, yoki odamga yangi mashina berib, onamga teraligi mashina bilan nima qilib. Endi bitta sekretni aytaman, bitta sekretni, to'xtang. Bitta sekretni aytaman. Yo'q, qarang, sizga sekretni aytaman. Ota-ona uchun o'zini qizi baxtli yashasa, bo'ldi. O'shani o'zi eng katta sovg'a. Yo'q, yuragimga tuyib qo'yganman, uni qilaman, keyin erga deyman. Chunki ya, unda siz ancha qarqiz bo'lib qolasiz. Siz qayerdan bilasiz? Balki 1-2 yil ichida bo'lib ketar shunday. To'g'ri. Yo, o'g'il farzand bormi? Do'stlar, o'ylaymanki, kendir o'z boshida yapti bu. Chista zamonaviy qizni fikrlash doirasi, buni ayblamaymiz. Ha, zamonaviy qizni fikrlash. Anvar Zokirov boshiga tuxum chaqqan. Xo'p, do'stlarim, demak, shu bilan bugun ko'rsatuvimiz o'z nihoyasiga yetdi. Muhammad Sharifni ham kanallariga kiringlar, obuna bo'linglar, silkasini opisaniyada qoldiraman. Mug'ul Zog'onni ham kanallari opisaniyada silkada bo'ladi. Kiringlar, obuna bo'linglar. Hammalarga rahmat. Ko'rishguncha xayr. Xayr bo'lsin do'stlar. Tashakkur.